Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Ushbu darslik boshlang'ich ta'lim uchun mo'ljallangan bo'lib, ko'p yillik tajribalar asosida tayyorlangan va har bir Qur'on qorisi uchun foydadan xoli emas. Unda siz Qur'onni ushbu ilmda maxsus ijoza va silsilaga ega bo'lgan ustozdan bir yo'la tajvid bilan juda ham oson va zamonaviy uslubda o'rganib olasiz. Darslar tadrijiy ravishda berilgan bo'lib, barcha ma'lumot va mashqlar muallif tarafidan o'qib, tushuntirib beriladi. Muallif yurtimizda ko'p yillardan beri Qur'onga xizmat qilib kelayotgan sevikli qorilarimizdan biri Hasanxon qori Yahyo Abdulmajid. Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. عليه ورتل القرآن ترتيلا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على نبينا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه Bandasiga kitob nozil etgan va unda hech bir egrilik aylamagan Allohga hamdlar bo'lsin. Sayyidimiz Muhammad Mustafoga va u zotning oluh ashablariga, u zotni do'st tutganlarga salotu salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram aziz Qur'on muxlislari, hurmatli dindosh qardoshlar, avvalo Qur'oni Karimni o'rganishdek ulug' bir yo'lga qadam bosganingiz bilan sizlarni muborakbod etishga ijozat bergaysiz. Alloh subhanahu va taolo bu yo'lda qadamlarimizni sobit qilsin va o'zi tavfiqu hidoyatini yor aylasin. Har bir musulmon inson Qur'oni Karimni muqaddas kitobim deb bilgan har bir mu'min shaxs Qur'oni Karimni o'rganishga uni tilovat qilishga alohida ishtiyoqmand bo'lishi, bunga muhabbatli, ixlosli bo'lishi tabiiy hol. Zotan Qur'on Allohning kalomi. Uni o'qish, o'rganish inson uchun sharaf va nurdir. Qur'on eng katta ma'naviy ozuqadir. Qur'on qalbni musaffo etadi, tafakkurni charxlaydi, insonga nur baxsh etadi. Ushbu haqiqatni yaxshi anglagan buyuk ajdodlarimiz barcha ilmlardan oldin Qur'oni Karimni to'g'ri o'qishni o'zlashtirganlar va ularning ko'plari Qur'onni to'liq yod olganlar. Jumladan buyuk bobomiz Imom Buxoriy rahmatullohi alayh, Imom Termiziy, Imom Nasafiy, Abu Rayhon Biruniy, Abu Ali ibn Sino, Mir Ali Sher Navoiy, Mirzo Ulug'bek, Sohib Qur'on Amir Temur, Zahiriddin Muhammad Bobur va boshqa o'nlab yuzlab allomalarimizning qaysi birini olmang, barcha ilmdan oldin Qur'on o'qishni o'rganishni o'zlashtirishgan va ko'plari Qur'on hofizlari bo'lishgan. Ularning ilm cho'qqilarini zabt etishlarida, buyuk kashfiyotlar qilishlarida, ulkan yutuqlarga erishishlarida mana shu ma'naviy asos eng buyuk ma'naviy poydevor bo'lib xizmat qilgan. Bugun ham xalqimiz Qur'oni Karimni o'rganishga alohida e'tibor qiladilar va bunga muhabbatlari juda ham ziyoda. Allohga shukrlar bo'lsinki, yurtimizdagi diniy erkinlik va taraqqiyot sabab Qur'on o'rganish borasida ham juda ko'p imkoniyatlar mavjud. Jumladan, Qur'on o'rganish borasida ayrim qo'llanmalar ham bor. Lekin bu qo'llanmalarning yetishmasligi va ba'zi bir qo'llanmalarning aytaylik xalqchilmasligi, yana shunga o'xshash holatlar ham borki, bu vaziyat ko'pchilikning yuqorida
aytilgan go'zal maqsadga, oliy maqsadga, ya'ni Qur'on o'qishni o'rganishga muvaffaq bo'lishlarida biroz qiyinchiliklarga sabab bo'lmoqda. Shu e'tibordan siz azizlarga, jonajon xalqimizga xizmat qilish maqsadida Qur'on o'rgatuvchi boshlang'ich ta'lim darsligini e'tiboringizga taqdim etishga qaror qilindi. Bugungi kunda diniy bilimlarni, shar'iy ilmlarni tartibli ravishda o'rganish va ishonchli manbalardan olish juda ham muhim. Zotan hozirgi kundagi juda ko'p ko'ngilsizliklarning asosiy omili mana shu taomilga amal qilmaslikdan bo'lmoqda. Ushbu darslikni tuzib sizlarga taqdim qilishda mana shu mulohazalar ham turtki bo'lganini eslatib o'tmoqchimiz. Darslik boshlang'ich Qur'on ta'limida barcha o'quvchilar uchun eng qulay qo'llanma bo'lgan muallimi soniy kitobi asosida tayyorlandi va ko'p yillik tajribalar va boshqa vositalar orqali boyitildi. Shu bilan birga darslikni imkon qadar bugungi kun o'quvchilarining tushunchalariga, ularning iste'molida bo'lgan istilohlariga muvofiq qulay bo'lishini ko'zda tutildi. Unda Qur'on harflari va nutq tovushlari bilan batafsil tanishtirishga harakat qilindi. Nutq tovushlarining maxrajlari, hosil bo'lish o'rinlari suratlar yordamida ko'rsatildi. Va har bir nutq tovush uchun alohida mashq taqdim qilindi. Shuningdek, har bir o'qish qoidalarida ham alohida mashqlar taqdim qilinib, ularning barchasi muallif tarafidan o'qib, izohlab berildi. Mahrajlarning suratlari va bu boradagi boshqa ma'lumotlarni tayyorlashda zamonamizning qiroat ilmi borasida eng yetuk olimlaridan, allomalaridan biri doktor Ayman Rushdi Suvayd hafizahullohning tajvid ilmiga doir asarlari asos qilib olindi. Shuningdek, ustozlarimizdan o'rganganlarimiz, ulug' olimlarimizning asarlaridan o'qiganlarimiz, jumladan buyuk bobomiz Sohib Qur'on Amir Temur Samarqandda o'lkada Qur'on ilmini rivojlantirish uchun o'zi bilan olib kelgan Muhammad ibn Jazari rahmatullohi alayhining Muqaddimatut Tajvid, ya'ni tajvidga muqaddima asarlaridan ham foydalanildi. Qo'llanmada asosan voyaga yetgan qoidalar va tushuntirishlarni anglay oladigan kishilar nazarda tutilgan bo'lsa-da, ulardan boshqalar ham bu darslikdan foydalansa bo'ladi. Tushuna olmaganlarga tushungan voyaga yetgan kishilar izohlab bersalar kifoya qiladi. Shu bilan birga tajvid ilmida va qiroat ilmida malakalarini oshirmoqchi bo'lgan kishilarga ham bu darslikdan inshaalloh manfaat, foydalar bor. Ustozlarimiz Ramazon oyi yaqinlashganida Qur'oni Karimga alohida tayyorgarlik ko'rishni odat qilishgan va shuni ta'lim berishgan. Zotan Ramazon oyi Qur'on oyi. Qur'on nozil bo'lgan oy, Qur'on takror qilinadigan oy, Qur'on o'rganiladigan oy. Shu e'tibordan bu yilgi Ramazon oyiga munosib tayyorgarlik bo'lishi umidida ushbu darslikni aynan mana shu damlarda siz azizlarga taqdim qilmoqdamiz. Shuni ham ta'kidlab o'tmoqchimizki, ushbu darslik haqida ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayh o'zlari maslahat berib, ko'rsatma bergandilar. U kishi bu borada internet tarmoqi orqali va majlislarda e'lon ham qilgandilar. Ko'pchilik muxlislar o'shandan beri bizdan so'rab, qachon hazrat aytgan ish amalga oshadi deb so'rab yurishgan edi. Vaqt soati bugun ekan, mana sizlarga taqdim qilishga muvaffaq bo'lib turibmiz. Alloh taolo o'tgan ustozimizni va boshqa barcha Qur'on ta'limida bizga ustoz bo'lgan, Qur'oni Karimni bizgacha yetib kelishda xizmat qilgan buyuk ajdodlarimiz hammalarini o'z rahmatiga olib, qiladigan harakatlarimiz, yaxshi amallarimizning savoblaridan oladigan nasibalarini mo'l ko'l qilib ato qilsin. Alloh subhanahu va taolo siz bilan bizga Qur'oni Karimni o'rganishda o'zi yordamchi bo'lib, o'ylaganimizdan, ko'zlaganimizdan yaxshi muvaffaqiyatlarga erishishimizda o'zi yoru madadkor bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.